kim akuki gaptar shqozlari xonadonlar uydagilar ballar o'zlari yaxshimi akalar mana endi bag'aga hamma har yoqdan kishalonlar ko'rib mazza qilib kelyapti ammo qo'shnilarim uchta gaptarimni ushlab olib chiqibdiyu kimligini bilmadim omadini bersin yana olib kelib uchiraveraman ushlasin akalar mana hozir chujoylar keldi mobodo agar videolarimni yoqqan bo'lsa lakni bosaveringlar lak bosganlar qo'llaringiz dard ko'rmasin omadlaring bersin mana bir o skoch ekan bu skochni nima qilamiz birov ushlaymiz darrov bu bo'lmaydi bu skochni ko'tarilib ketadi gibrid takli ekan mana bir qarab turinglar hozir sekin olib turib bitta tilochlaymizda 2-3 kun yursa bo'ldi bular ham shuni qo'yib yuboraveramiz ovlar ham tujoy ekan ulovlar ham tujoy ekan hamini o'sha bu qilib yuborsa bo'laveradi ular ham tujoy ekan mana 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 ular mana kukcha oh kukcha lissi oh mashaalloh kukcha lissi moda ekan gap yo'q oh uni anjanskiylardanmikan bu voy nima u anjanskiy shikili juvon ekan hali oh mashaalloh ko'ringlar akalar mana agar shkolda bo'lsa aytasizlar beramiz mana mana anjanskiy ekan oh to'liq ekan bunisi mana unisi oh to'liqmi bu yo voy bu oh to'liq qora ko'z ekan tushoy ekan bu ham mabodo kimlardir yo'qotgan bo'lsa termizonni yangi chorsi jonatchini oldiga kelasizlar 91lik 150 81 84 nomeri lagerotdan chiqib kelyapti kattalar lagerotdan kelaverasizlar rahmat sog' bo'linglar.